Ey bola, kim tanlab yuribsanmi, bratchika? Ha, o'ta qaraq kiyimlaringiz bor. Kijonim, men senga hozir do'konda kiyimlarni ko'rsatib beraman, qani ketdik. Mana shu yerda qisib turasan, hamma kiyimlarni o'zim ko'rsataman. Assalomu alaykum. Bagoza, Aldo Bru. Har doimgidek afsonaviy Loro Piano. Bu do'konda Loro Piano boshqa hech qayerda yo'q. Tot. Endi hurmatli obunachilar, kiyimlarga o'tamiz. Qani ketdik. Xullas, hurmatli obunachilar, Yevro Brand do'konimizga yangi kolleksiya keldi. Loro Piano, Brunelli, Guccinelli, Andrea Nicolotti, Hammeshim, Koine, Tufli, Naski, Remellarimiz bor. Bemalol kelib murojaat qursangizlar bo'ladi. Okey jonlarim, mani nomimdan kelsanglar, skidka qilib berishadi. Kiyimlarni endi sizga ko'rsatib beraman. Xo'bra tuxola ustimda kiyim, Enrique Cherini, Brunelli, Guccinelli, Billioner, Stefano Ricci. Xullas, hamma brend bemalol kelgan nev kolleksiya Yevro Brand do'koniga tashrif buyuring. Agar afsona uzoqli qilsa, Malika Karzinki 2-chi etajimizda filialimiz bor. Endi uni sizga Babay avzor qilib beradi. Xullas, hurmatli obunachilar, Malika Karzinkadagi 2-chi etajda Yevro Brand filialimizga xush kelibsiz. Oy bergandi, yangi kolleksiyani ko'rsatib beraman. Bizda oyoq kiyimlar, xullas bizda shim, naski, taqir, tuxur, hamma narsalar bor, qaytganim, mana qitob chiqilar ham bor. Xullas, bizda har xil mashinaqa brendlar bor. Bizning kiyimlarimiz Turkiyadan, Xitoydan keladi. Mana Telashlashenni hamki Lukka izabrajenni story kemas ekan. Shuning uchun men gapiradigan, yuradigan manekin olganman, xush ko'ramiz. Xullas, hurmatli obunachilar, mana shunaqa Yevro brendi sifatli kiyimlarni luboydan bor. Sizlarga manekinga yaqinroq borib ko'rishga ruxsat beraman. Sog' bo'ling.